birontamizga hozir o'lim kelib qolsa, kutilmaganda. Ssenariy qanaqa bo'ladi desa, birdan qiy-chuv boshlanib ketadi, suv sepgan, biz bu yerda suhbatni to'xtatgan, skoriy kelgan, bunday o'libdi deydi. Uyingizga telefon qilgan. Shu holat tasavvur qilib ketaveringda. Hamma yig'ilgan, voy bolam, voy falonchi. Erkaklar choponda, ayollar shu ro'molda bir narsa qilib turibdi, yig'lab. Xo'p, soat nechi bo'ldi endi? Bugun bari kech bo'ldi. Katta ehtimol ertaga soat 10 larga chiqarishadi siz. Tiriklar o'likdan iloji boricha ertaroq qutulsam deydi. Peshinga borsa bir uzoqda qarindoshlar bo'lsa yetib kelishini kutib, shuna janozangiz o'qib, borib ko'mib, hamma ketaveradi. Sizga eng ixlos qilgan, yaxshi ko'rganlar qolib turib, 10 minut, ana bani 20 minut qolishi mumkin. Yosinda o'qib, ixlosda o'qib, duo qilib. Ketdi, qop-qorong go'rda o'zingiz yotibsiz. Savol tayyormisiz shunga? Xotirjam keta olasizmi? Men o'ylayman shu yerda necha yuz odam o'tirgan bo'lsa, eng birinchi hasrati ulgurmadim degan bo'ladi. Qancha chala qolgan ishlarim bor edi, tugatolmadim. Qancha odamdan kechirim so'rashim kerak edi, xafa qilgan. Kechirim so'rab, rizochilik so'rolmadim. Qancha odamni kechirishim kerak edi, kechirmadim. Qancha ishlarim, ibodatim va hokazo narsam bor edi. O'zimdan qochib yurdim, olmadim. Dadamga, ayamga yaxshi ko'rishimni izhor qila olmadim. Qarzim falon narsamni qaytarishim kerak, qaytara olmadim. Hamma hasrati taxminan mana shu mavzular atrofida aylanadi. Inson kutadi. Birovni kechirish uchun kutadi. Qarzini qaytarish uchun kutadi. Birovga muhabbatini izhor qilish uchun kutadi. Bilasiz nimani kutadi? O'limni kutadi. O'limni kutadi. Eng yomon ko'rgan, sizni eng qattiq xafa qilgan tanishingizni eslang. Hozir xayolingizga keltiring. Taq o'lib qoldi. Janozasida turibsiz. Nima o'ylaysiz? Oylab gaplashmaysiz u bilan. Nimani o'ylagan bo'lardingiz? Sizgina rizochilik so'rab kechirsam bo'lar ekan yoki yarashsak bo'lar ekan deysiz. Tirikka hozir borib yarashin shu bilan. Yo uni yo o'zingiz o'lishingizni kutayotgan bo'lasiz-da. Hasan Basri rahmatullohi alayh yonida bir yosh yigit tursa, bir mayitni olib ketayotgan bo'lishadi. Ne qarab? Mana shu odam hayotga agar bir kun qaytib qolganda nima qilgan bo'lardi desa, hali avtomat javob beradi yigit. Ibodatni rosa joyida qilgan bo'lardi, qarzlarini qaytargan bo'lardi, hammaga iloji boricha yaxshilik qilgan bo'lardi, kamroq uxlab, ko'proq zikr qilgan, ilm o'rgangan bo'lardi. Va hokazo, rosa gapirib tursa, shunday to'xtatib. Bu ko'p bechora endi xohlasa ham qayta olmaydi. Lekin senda shu fursat bor, aytgan gaplaring o'zing amal qilgin.